Yaxshilar, yaxshimisizlar? Charchamay mana bolgarskiylar, qalampirlar, karomlar, Nodiraxon opani xonadonidamiz mana. Mana. Baqlajonlar, kashnuch, ukrop deganda bu yog'i. Qulupnay yana gullayapti mana. Avgust, sentyabrda ham qiladigan qulupnay mana. Toshbaqasi ham mana shunda yuribdi o'ynaqlab. Bundan ikkita bor. Mana karomni qarang, katta o'raganini. Mana qaynar qumchasi ham bor bu yoqda. Bolgarskiy, baqlajon, pomidor mana go'zal bo'lib bo'lyapti, xudo xolasa. Mana mevalar solib yurishadi. Hamma ana kattasi managa chiqyapti. Kattasi managa chiqyapti mana. Hamma yo'q deb tashlaydigan mana bu. Shotlandskiy atirgullar mana qolib, qurib qolib yana bo'lyapti, xudo xolasa. Pomidorlarga, badrinlarga mana bu yoqqa pomidorga ana qarab soldik. Nima deydi? Cho'paylarni qistirdik. Chiroyli qilib. Olma ham bearmon qildi. Gilosni aytmasangiz ham bo'laveradi mana. Ukrop, kashnuch bemalol olib yeyilaveradi. Bu yoqda mana badrinlar. Ko'rib ko'ramiz. Chiroyli holatda. Kartoshka, badrin. Kattasi ham bor ekan bitta. Adashmasam bu yerda. Onaginam qanday badringiz? Uni hali kecha nevarasi kelib yeb qo'yib chekiriydi olib. Mana kecha kuni mana cho'paylarni suqib chiqdi pomidorlariga. Go'zal holatda qilib mana gilosni ko'raverasiz. Bu yog'i go'zal holatda bo'lib pishyapti mana. Hammasi. Bunisi mana Bodir akani qo'chqorlaridan. Mana bu qo'chqorlar qimmatbaho. Yana sizlarga yangilik bor mana. Gullar ko'rgansizlar bu yoqda. Bilasizlar, o'zgarishlar hozir yo'q bu yoqda. Mana katta o'zgarish yopilyapti ekan bu. Kaktusni gullaganini ko'rganmisizlar deydi mana. Mana kaktus. Bunisi endi ochiladi, mana bugun ochiladi bunisi. Bunisi mana chiroyli ochildi mana. Shampunlar hidi kelar ekanda bunda. Ko'rishlaring mumkin qarang. Hali kuni mana bu yoqdagi sochiluvdi. Yana mana bak chiqaryapti. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5, 6 ta. Yana 6 joydan gullaydi bu. Buni tuvagini kattaytirishimiz kerak. Tuvagi kichkintoy bo'lib qolgan. Mana ko'cha hovli mana. Hamma yo'q go'zal holatda. Suv bor. Hamma yo'q bor mana. Gilos go'zal qilgan. Jiyda ham juda ko'p qildi bu yil mana. Jiyda kompot ichamiz ekanda endi. Nodiraxon opa tinmayapti endi. Asna qilib bitonlarni ko'chirish bilan ovora. Kelaverasizlar o'ylanmasdan.